Assalomu alaykum aziz do'stlar, meni nomim Isroil, siz bu haqiqat kanalini tomosha qilyapsiz. Aziz do'stlar, mana shu videoni ko'rdingizmi? Birta like bosib qo'ying, iltimos qilaman, chunki bugungi videomiz juda og'ir murojaat bo'lgan, kasali ham og'ir aziz do'stlar va срочно pul yig'ilish kerak, 15 ming, 16 ming somon примерно ketadi dedi. Doktorda o'zi bilan gaplashdik. Operasiyasiga mana shuncha pul ketadi dedi. Xullas kalom aziz do'stlar, mana shu iloji bo'lsa mana shu videoni birinchi mana shu yangi odam kirib kelgan bo'lsa ham, yangi bizni videomizni birinchi ko'rayotgan bo'lsangiz ham like bosib va hamma tarafga tarqating va kommentariyaga o'z izohingizni qoldiring. Aziz do'stlar, mana shu kanalga 3000 ta odam ko'radi, 180 ta, 100 ta ham emas, like 3000 ta odam ko'radi. Ular 3000 ta odam, eng qizig'i 3000 ta odam afg'on yoki bo'lmasam amerikans yoki afrikans yoki vabshe yevropais emas da, rus emas. O'zbek shu Tojikistonlik, O'zbekistonlik, Qirg'izistonlik. Asosan o'zbekistonliklar ko'rar ekan, meni auditoriyamda va Rossiyadan 75% Rossiyadan ko'radi. O'sha Rossiyadan ruslar ko'rmaydi. O'sha o'zbeklar, o'zimizda o'zbeklar ko'radi aziz do'stlar. O'shaning uchun 3000 ta odam ko'radi, 85 ta like. Xatiyabi bir 1000 ta like bo'lsin aziz do'stlar. Masalan, kimdir boshqacha videolarga sizlar o'sha bo'lmagan videoni sizlar tarqatasizlarda va ko'p like yig'adi. Aziz do'stlar, mana shu like'laringiz va izoh qoldirganlaringiz mana shu videoni ko'taradi. Masalan, 1 ta like bo'lsangiz 10 ta odamga YouTube'da tarqatadi. O'shaning uchun xatiyabi bitta like bosib, koment yozib tarqatingizlar, u yoq bu yoqqa, libbo joyga tarqatsangizlar bo'ladi. Iloji boricha ko'proq joyga tarqatsangizlar, mana shu video ham hamma joyga tarqalib va mana shu akamizga ham kerakli pul yig'ilib qolsa, operatsiyasini tezroq boshlaymiz. Hozir bu akamizni operatsiyaga tayyorlayapti. 3 kun, 4 kun, uzoqi bilan 1 hafta tayyorlaymiz dedi. 1 haftadan keyin operatsiyasi bo'lib o'tish kerak va operatsiyasiga 15 ming, 16 ming примерно приблизительно aytdi. Mana shuncha pul yig'ilmasa, biz operatsiya qilmaymiz dedi azizlar. O'shaning uchun uzog'i bilan 1 haftada mana shu akamizga pul yig'ilish kerak ekan. O'shanga har bittalaringiz mana shu videoni ko'rdingizmi? Har bittalaringiz qarab o'tib, ko'z yumib o'tib ketmaysizlar degan umiddaman mana shu akamizning holatiga. Hech bo'lmasa ilojingiz bo'lmasa, hech bo'lmasa 100 rubl, 200 rubldan mana shu akamizga yordam qilsak, hammalarimiz kuch birlikda azizlar. Mana shu akamizga kerakli pul ham yig'ilib qoladi. 100 rubl, 200 rubldan ham mana shu xayr qilsak, xudo xolasa birlaringizga 1000 qo'shiladi aziz do'stlar. Inshaalloh qo'ldan kelgancha mana shu akamizga yordam beraylik. Holati juda og'ir. Mana shu akamizni videosini hozir videoni oxirida o'sha doktor tushuntirib o'tgan qanday operatsiya bo'ladi, hammasini tushuntirib o'tgan o'sha videoni qo'yib beraman men sizlarga, ko'rib guvohi bo'lasizlar qanday operatsiya bo'ladi, qanday bu hozir holat, qanday holatga kelgan o'shalarni sizlarga bemalol ko'rib guvohi bo'lishlaringiz mumkin. O'shaning uchun o'sha videoni oxirida qo'yib beraman. Hozir o'sha akam bizni meni oldimda o'zi ham bir o'zini holati haqida sizlarga batafsil gapirib beradi. Va azizlar, mana shunaqa mana shu iloji boricha videoni hamma joyga tarqatingizlar. Agar imkoningiz yordam qilishga imkoningiz bo'lmasa, sharoit finansiy tarafdan, pul tarafdan imkoningiz bo'lmasa, yordam qilishga iltimos iloji boricha hamma joyga tarqating. Hamma joyga, Telegram, WhatsApp guruhi va hokazo sotsial sheklaringizga hamma joyga kerakdan ortiqroq qilib tarqating aziz do'stlar. Va mana shu akamizga kerakli pul ham yig'ilib qolsa, biz ham, siz ham va bu aka ham hammadan xursand bo'ladi aziz do'stlar. O'shaning uchun holatiga qarab turmaysizlar degan umiddaman. Yana bir bor kuch birlikda aziz do'stlar. Mana shu akamizni oldiga keldik. Mana ayna gapiring. Assalomu alaykum azizlar. Og'zingizni anab tilab gapiring. Assalomu alaykum azizlar. Men shu kasaliga duchor bo'ldik. Hozir biz dushanba Qorabola bolnitsasidamiz. Doktorning yoniga kirdik. Doktor kasalimizni aniqladi. 15 ming, 16 ming somon pul ketgan ekan. Akalar, ukalar, qo'llaringizdan kelguncha yordamlashsangizlar deyman. Bizdan qaytmasa, Xudodan qaytsin. Xudodan qaytsin. Kimki iloji yetmasa, duo qilsin. Shu videolarni tarqatsin deb sizlardan iltimos qilib qolaman aka-ukalar.
Nerenizi körsettin de canınızda. Ana izler nasında şişip gökken ne ana karanga okulayan. Ana. Yeri şunda da körtürüpsizler nasında ne olan. Ha bunu adres akıllıp abdeylerimiz edin de kendin cagam. Şişip gökken körtürganlarınızda. Kendi aslında kalenizi katarın da. Ana. Nasınca öz körtürüptü videoda. Nasınca yeri şişip ne aylana şişken. Kendin ağzının içi denemli mi bakalım. Hmm. Ağzının içi de ne oluyor? Şunların gapları ayızlar. Naşı ekamızda halatıya karab turma ayızlar degen ümit tamamen. Hay şaraiti ağır ayız dostlar. Ama özü maslikten bunday. Mesela müracaat kımaydı. Çin şaraiti yetmegenlikden. Müracaatlar da ayız dostlar. Ona naşı ekamızda hem hıda alasa. Pül yığılıp olsa. Kuş birlikte ayız dostlar. Naşı ekamızdan sağ salamat bilsa. Allah sizlerden razı olsun. Kimdir bana şu padir şekil yaptı bizde. Allah sizlerden razı olsun aziz dostlar. Minden min rahmet sizlerge. Ki ben hazır öşe videonu koyup veremem. Öşe doktor bilen gepleştik. Ve öşe doktor düşündürdü. Kanakı operasyon buladı. Kanday operasyon buladı. Rasimlerden düşündürdü. Bana marhamat. Görüşünüz mümkün öşe videonu. Nazdiktar bir nebine naydarun. Naha. Ina nazdikta ina ince paydoshi das didesi toftesa sence ha dandanın zabon ina kari dahon ince de paydoshi das dostu dosta ustuhona suya kahurdas ya kşey tam suya kahurda bine top peş pustiyna fukamı ay payın basıyorum katını çok bolotan yok ne cebine turuyor ince bam reşad oda gana ha cev reşay kalon oda gana ince bam reşad oda gana ince bam reşash hastay bun tamam ne hay mahkum kına این اپیراتسیون شد نه؟ فیلی وارامو هستای؟ اینجا کتاب دا هستای نه همی وارامو اینا وارامو بعد اپیراتسی ایجا نشان دادا گی های اینجا دا اینا خیل وارام توی درجه را کلان میشه اینا بعد اپیراتسی شده گی اینا هم خیلی وارام بودا کتاب هستای اینا اپیراتسی شده گی این کامپیوتر نی تاماگرافیاش آزی بو از دیگه چیه بونشو میتیم یک سدون موزیزده Потом на полострата. Мен каздам жашда пайдошудас. Мен жаал инжа криотерапия ке житкез кай сузонда син даврой авалды. Инкас даврой уже гузаштагиш да умадас. Уже стадияй сеюм чорум уже шудас. Ана инжа шудас, на забон. Инжа бам хас сурато, на бат ина хел жарвои хо мешад. Инжа да трубка ине наркоз мети. Ам хели апарат. Oyun on xeyli operasyon, karib nazdiki on xeyli operasyon inşaada. Ne bileyim, ustuğun bayın istiyoyu güzaştagi. Ana mikastan on xeyli güzaştagi. Suya kan mi bireyim, kaşa mi gireyim. Bad bu, o arada loskuti kalon mekneyim. Ana xeyli loskut azim an işe onu isen. Kompüter da. Hazır. Operasyonu kalon meşe. Ne hal operasyon meşe? Dina binet. Operasyonu kalon hal joga meşe burada. To taki zabona bat ayınca yak los kutmuyorum bu. Hal ona binet yakta peşi sinada ne hal yakta Loskut mekünem, ince pustayı taraf taraf yine katı muşak girifte tünel kada bacoy xoligira mi barayım ne olsun bunu şunu. İnan bu yak varam ona sana operasya. İnan güftem ko ana diyakta loskut mekünem az peşi kafası sina inasta ina bine zinda ina. Amira mekünem batagi pust güzar onda ana bine kafası sina operasya kadem batagi ne pust ina var desem var desem. İnan پول نیه خیر در آخری اپیراس آنام خیلی رهرام رهنم میشه داد آدم بله توی نمیچرا جاروی کالون میشه میشه اینجا تو نفس کشون ایجاد میشه فرمینا بعد بعد اپیراس بوم میگیریم شو اینا بینه آنام پوستی که مکفته میاد دهان سختیم بوینا بول لب سختیم این کس دارن رنگی میشه آه رنگی هم میشه بوی اکانتا سلوج میشه یا لوس کدی دیا این کس هم درونی دهانشون میره هم بیرونی دهانشون هم پوست چه میره وقت کو با برای پوست ما کن کنن یا لوس کدی گیا بو ایجاد میگیریم اینا هزی بانشان میتیم اینا هم بین این دیگر حالاتو های اینا در جوغا گرفتیم قطعی وارم
اینا اپراتیکا دا اینا گرفتا اوار دسیم دارون اینا بو دهان سوختیم اینا دارون اینا دهانا بو سوختیم نمی هم ماش کوری شما اینا می کوری منا اینا پوستکی از دیگه جو اواردیم بو دهان سوختیم اینا بعدی 6 سال اینا ببینید بعدی 6 سال نمی کسا تویست 6 سال پیش اینا بو دیگه این شیا مردا کا اپراتیکا دیم اینا ببین سویا قتی استخون قتی گرفتیم اینا از پیش قفسینا بو هم خل پوست قتی مشک اواردا بو دهان سوختگی این خیل جایی نرسیدگیش داره خیل آهن مونده گیم اگر خواهید ما خیل آهنش مدام زکاس میکنیم این ببینید درونی دهان ساختیم خیلی گارانتیا وکن هیچ کس گارانتیا 100 فویز نمیتیاد 40 فویز می 50 فویز می 43 فویز می همه که گارانتیا میشه بعد یا پرسه یک ماه پس اومده با خیمیتراپی دوام میتیم این کس جای علاقه تو سویاک خوردنش آورده سو سویاک شونه اوجه خورده سام وارم یک بوری دیگه بینه نه آهن اکام نه یک بوری دیگه یک بوری دیگه هم توی توی کنه نه شکل تان بگیریم درونی دهان اینا وارمو اینا وارمو یو بچوشم ای چی اینا ای همو وارم اسوسیای چریز استخون گذاشته تو پوست اومده است استخون سویاکا خورد است اوجه انا وارم اسوسی اینجا دا اینا او خورده رفته است او خورده رفته است اصلا خیلی ها خورده رفته است لا بوینوز دو کاترینگ نه بوینوز دو کاترینگ ماسکان از دارم ایج دوستلر آنها شیش کار کرده Bu taş